Ah. Oh. Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan men Power X Minecraft. Bugungi videomizda mana shu 13-qishloqda 4-qismini olamiz. 13-qishloqni qani, ketdik unda. Xo'p, beri ini, hop. Endi beri bir kun dam, bir kun ish ekan. Qaysidir joyga ishga kiribdi, bilmadim. Hop, mana bularni topish kerak. Mer, Ha, kirsam bo'ladimi? Ha, qani. Mana man bu kartoshka, sabzilarni olib keldim. Hop, yaxshi. Qo'yaymi sandiqqa? Sen yig'ilib tushding boya. Nima? Ha, конечно, solasan-da. A, bo'ldi. Ini kam? Mayli. To'rtta. Bo'ldi. Bo'ldi. Endi oyligingni olaver. Hop. Mer nechta bo'ladi? 32 ta. 32 olamiz. Mana. Bo'ldi, rahmat, mer. Hop, oyligini ham oldik. Do'stlar, mana shu ikkita mashina menga umuman yoqmadi. Mana bu yaxshi ekan-u, lekin baribir ular sotadi. Unga yoqmadi, sal normalniroq, oddiygina mashina olgan yaxshi. Bunaqa avtosalon ochilgan. Magazin, do'kon, ya'ni. Bo'ldi. Hop. Assalomu alaykum, братан. Va alaykum assalom. No, man bu ikkita mashinani olib kelaman, olib keldimda, man buni bitta брат test drive qilayotgan ekan. Shu mashinani olib keldim. Endi shu ikkalasini sota olasizmi? Ha, bemalol sotaveraman. O'rniga nima moshin beray? O'rniga ham bog'dagi Toyota'ni bera qoling menga. Ha, bo'ldi. Mana, брат, olib keldim. Buni joyi mana shu. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Nechta olasiz? 11 ta izim bor ekan. Bo'ldi. Bitta. Брат, sizga chiqmay aka. Hozir kistamga borib beraymi? Ha, berasizda. Hop, qani, berasizmi pulingizni? Ha, bochkaga. Chapdagi. Hop, bo'ldi. Hamma pachka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rahmat, брат. Arzimaydi. Bo'ldi, ketdik. Стоп. Aka, men mashina olishim kerak edi. Mana shu. Nech pul bu Toyota? 6 ta. Bo'ldi, oltitasi. 1, 2, 3, 4, 5. Bo'ldi, qo'ydik. O'zimizga beshta qoldimi? Bo'ladi. Vuy, dizayni ham yoquvdi. Yuzi ham zo'r ekan. Mayli, bo'ldi, buni парковка qilamiz. Oh, mashina menga juda ham yoqdi. Mana buni dizaynini qaranglar. Vau. Yoqdi. Endi pulni qo'yib chiqsak. Hammaga xayr, do'stlar, sizlar bilan men Power X Minecraft bo'ldim. Unda kanalimga obuna bo'lib ketinglar va like bosinglar va hammaga xayr.